Nig'mat aka! Nig'mat aka! Ur sindir darvoza. Enangga yer qurib qo'ygan bu darvozani. Dadam o'rnat beradi. O'rnatga qiyshiq o'rnatib ketgan iflos. Nima kerak qorong'isdan? Dadam chiqarib oladi. Uyda choy ichayotgan ekan, non yo'q ekan, non berib turing. Non? Balki tuz ham berarman. Men taklif tuz berib turing, men unga sepib yeyman, zo'r ketadi. O'yla. Hozir olib chiqib beraman. Nig'mat tog'a! Uyda quruq choyimiz tugab qolibdi. Quruq choy berib turing, tog'a. Nima kafaga domizlar sizlar? Uylaringda nimadir bormi o'zi? O'zi dadangni qishda qor so'rasa bermaydi. Kuchigan baraka topmagan. Nig'mat aka! Yana nima kerak? Nig'mat tog'a yordam bering. Nima bo'ldi? Hazillashyapman. O'lim mol. Qantingiz bo'lsa, uyda qantimiz tugab qolibdi, ikkita qant berib turing. Men qara, dadang chaqir bu yoqqa. Nimaga? Undan ko'ra bizga kelib choy ichib ketsin. Dadamina mahalladagi bolalar bilan futbol o'ynab kelsam maylimi? Futbolda nima bor? Foyda ish qilsang bo'lmaydimi? Birib kelaman dada. Bo'pti, yerlikda olma ko'chat ekib qo'yganman. Yer tekislab shuni ekib qo'y, keyin borasan. Dada ekkan ko'chatlarim o'sha daraxt bo'ldi. Men ham bolalarga o'xshab futbol o'ynab to'p tepib kelay. To'ppiga to'ymay ekansan sen. Olma bolasi agaratan chiqmaydi. Dada hali bir marta ham bormam-ku. Bo'pti, men olmalar tagini chopib, o'g'itini berib, suvini ber, keyin borarsan. Dada endi futbolga borib kelay, 10 minutda kelaman. Futbol bo'ldi, sen bo'lding. Dada boray. Shu ko'nglim bo'shlig'idan foydalanasizlar, sizlar. Dada men ekkan olmalar o'zi bir tonadan hosil beryapti. Hech bo'lmasa mana bolalarimni o'rtoqlari bilan 10 minut futbol o'ynab kelay. Shu olmani hosilini yig'ishtirib olinglar, uvol bo'lmasin. Keyin borasan shu to'pmanga. Dada endi futbolga borsam bo'ladimi? Futbol seni hozir gazanga darima. Umrim dalada chirib ketdi dada. Men ekkan olmalarim o'zi qurib bitdi. Futbol o'ynashga ham quvvat yo'q. Hatto bu to'p qanaqaligini bitta ko'rib kelay. Mayli o'g'lim, sen ham qiynalib ketding. Bora qol shu futbolingga. Mazza qilib o'ynab kel. Rahmat dada. O'zim borib ko'ptosh ko'zimga surtaman. Faqat undan oldin qurigan olmalar shoxlarini yig'ishtirib olinglar. Keyin borasan shu futbolingga. Nima? Voy, ukam, go'sht tugadi-yu. Buxonga bordi, bo'lmaydimi? Go'shtni ko'rmayapsanmi? Amaki bir 70 ming bersam qayerdan berasiz? 70 ming. Ukam, go'shtni zo'ridan beraman. Bo'yin taraf bor, bo'yin tarafdan. Men bittan beraman. Ishon sho'rvalarga shunaqa mazza qilasa, hil pishadi. Endi hasobamaki bu 35 minglarga qayerdan berasiz? 35 ming ukam, biqin tarafdan olgan. Biqin shashlik qilasan, mantiq qilasan, xonim qilasan. Rahmat akajonim deb deysan. Amaki 10 mingga ham go'sht bormi? Qayerdan berasiz? 10 mingga? Ukam, kallang bilan yiqilganmisan? Bo'pti, mayli beraman men. Quruq taraflardan beraman, qo'rda qilib yeysan. Amaki hali pulim kamroq edi, shunga 1,5 mingga bormi go'sht? 1,5 ming? Ukam, men qaragin, bugun urg'och qo'y so'yganman-da, ertalab kelgan 1,5 minglik go'sht bo'ladi. Bo'ptimi?